Sizlar mana uyimizni qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Albatta, uy sizlarga yoqdi degan umiddaman. Hovli juda ham katta, 40 sotidan iborat. Bu yerda mana kirish yo'limiz. Maksimum 80 metr chiqadi. Tepada kanal, pastda kanalimiz bor. İkkita kanal o'rtasida. Mana bu garajni olib tashlaydigan bo'lsak, orqasida yana bitta ko'cha bor. Bemalol bu garajdan chiqadigan materiallar juda ham sifatli materiallar. Osha Rossiya davrining eng yaxshi materiallar, armaturalar, ugaloglar qo'yilgan ekan. Ular bemalol olib chiqsa bo'lar ekan. Uyimiz eski bo'lishiga qaramasdan hozirgi xonadonlardan ko'ra anchagina yaxshi. Albatta, qo'llab-quvvatlang, sog'ling, salomat bo'ling. Yana videolarda ko'rishguncha xayr bo'lsin. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, Ravon TV kuzatuvchilar. Bugun biz Bo'stonliq tumaniga keldik. G'azalkent shahridan 4 km uzoqlikda Dumaloq qishlog'idamiz. Mana shu ko'rib turgan kattagina hovlimiz sotilmoqda. Albatta, videoni davomida ko'rib boring. Hovlimizning umumiy maydoni 40 sotidan iborat. Qo'limizdan kelguncha barcha tafsilotlarni yetkazishga harakat qilamiz. Bu ko'rsatmoqchi bo'lgan uchastkamiz darvozaxonasi mana chap tomonimizda turibdi. To'g'rida garaj, to'g'rimizda garajimiz bor. Albatta, hovlimiz juda ham katta. Uning ichida mevali daraxtlarimiz ham juda ham ko'p. Oldimizda mana ariqlar suv oqib yotibdi. Bu to'g'ridagi garaj. Mana garaj ko'rsalaym bo'ladi. Ya'niki ikkitalik garaj ekanda. İkkitalik garajimiz. Bu joydan, ya'ni karitka eshigimizdan hovliga kirib ketsak bo'ladi. Demak, darvozaxonadan sekin hastalik bilan biz hovlini ko'rsatib boramiz. Ba'zi bir xonalarni ko'rsatmaslikka qaror qildik, sababi bular yaqindagina Qozog'istondan kelishibdi. Endi shunga do'stlar, mana xonadonning darvozaxonasi juda ham chiroyli qilingan. Bu o'sha o'z davrining mustahkam darvozalaridan biri bo'lgan. Kirganimizda burchatkalar, mana hovlining deyarli o'rtasida uyimiz joylashgan bo'ladi. Bu tomonimizda ham bog'lar atrofi juda ham chiroyli. Mana o'ng qo'limizda bu qanaqa joyda aka? Kuxna bu. Yerni kuxnamiz. O'rtoqlar, kelishib olamiz. Sababi bular kechagina yetib kelgan uchun hali yig'ishtirilmagan, bu yerda klarov o'rnida foydalanib turishdi. Mana yonimizda letni kuxna. Mana letni kuxnamiz, kirish eshigi bu yerda ikkita ana tapchanimiz bor. Tepada ham dam olsangiz bo'ladi, pastda ham dam olish uchun joyimiz bor do'stlar. Havo ham bugun mana yetib kelishimizga yomg'ir boshlab yubormoqda. Bu kuxnamiz. Mana bu joyda ham ovqatlanish uchun joyimiz bor, gaz hammasi bor. Gaz, elektr, suv muammosi yo'q ekan do'stlar. Oldimizda 3ta kanalimiz bor. Aynan biz 2ta kanalning o'rtasida joylashganmiz. Mana bu hovlimizning ko'rinishi. Bu yerda 200 dan ortiq mevali daraxtimiz bor ekan. Shulardan 200 tubi olma daraxti ekilgan. Uzun tokini ko'ryapmiz. Chap tomonimizda asosiy uyimiz bo'lsa, hovlini ko'rsatishga harakat qilaman. Albatta, videoga like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Uyimiz juda ham arzon do'stlar. Buni xonadon vakillariga telefon qilib, yana so'rab surishtirib, kerakli ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. Mana mevali daraxtlarni ko'ryapmiz. O'riklari ham juda ham yaxshi ekan. Bu yil havo juda ham yomon keldi, xabaringlar bor. Ya'ni bahor kech kelib, ya'ni qish ham yana boshlanib ketdi. Shu sababdan meva gullari, ya'ni to'kilib, meva solishga ulgurmay qoldi. Albatta, har yili mevalardan, ya'ni ko'pligidan sotib ulgurilmaganmiz deb aytishyapti. Albatta, bu yerda ham uchastka, ya'ni uylar qurib foydalansak bo'ladi. Uyimiz tasviga joylashgan. Pastki tarafimizda ham ko'chalarimiz bor. Uni ham video davomida ko'rsatishga harakat qilaman do'stlar. Yerimiz juda ham yaxshi yer deyapti. Bir necha yildan beri hech narsa ekilmas ekan. Faqatgina shu atrofdagi o'tlarni o'rib molxonalarga, ya'ni olib qo'yishar ekan. Ushbu uchastkani sotib olganingizdan yana bitta ma'lumot aytib o'tish kerak. Mana past tomonimizda molxonamiz bor. Molxonada kerakli materiallar bor. Bemalol 2 etajli uyga yetadigan material chiqargan. Buni videodan ko'rsangiz bo'ladi. Bu pastdagi anaqami aka? Hojatxona. Hojatxona. Bu yerda yana bitta darvozamiz bor. Albatta, uni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Faqat oyoq osti o'tsa bo'ladi. Bo'stonliq tumanining eng chiroyli joydamiz. Albatta, oldin ham bu yerdan uchastkalar reklama qilganimiz. Mana bu yerda darvoza o'rni bor.
Endi zamonaviy darvoza deb ayta olmaymiz, lekin bemalol foydalansak bo'ladi. Mana bu ko'chamiz do'stlar. Kattagina ko'cha, keng ko'cha. Bu yerda yangi mahallalar. Aynan shu atrofimizda juda ham ko'p uylar sotilib, shaharlik, ya'ni Toshkent shahridan nima deydi, ham yurtlarimiz kelib sotib olishgan ekan. Olmalarimiz do'stlar. Bu meva yo'q. Ko'pchilikda meva bo'lmadi. Aynan Toshkent tumanlari, oblastlarida ham mevalar deyarli sovurib ketdi. Mana daraxtlarni ko'ryapmiz. Yerimiz toza yer ekan, toshlik. Nima yermas ekan, mana ko'rinib turibdi. Mana ob-havoni ko'rsangiz, juda ham tabiat o'zgacha joydamiz. Hovli juda ham katta, bemalol xohlasangiz 4 ta 5 ta akukiga ham joy yetkisa bo'ladi. Sababi tarsoyda joylashgani uchun pastda bemalol darvozaxonalar qurib, uylarni qursak bo'ladi. Qaysi tomonda o'tganimiz yaxshi? Betdan nima bor aka? Saraymi bu? Saray bor. Qaboqamiz, ot boqamiz. Bu yerda mana temirlarni ko'ryapmiz. Juda ham ko'p metalimiz bor. Plitalar bor ekan, ularni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Uyning ichida oxirga kirib ko'rsatamiz. Mana bu joyda novosa boqib, zotlar otlab boqib yer ekan. Kuchuklarimiz juda ham ko'p. Bu joy qanaqa joy bo'lgan? To'xona. Endi do'stlar, mana e'tibor beringlar. Bu yerda mana molxonamizni yuqorisida plitalar turibdi, bu rossiyskiy plitalar. Kechagi quyilgan plita emas, juda ham mustahkam. G'ishlarimiz ham yetarlicha. Devorlarimiz plitali devorlar qilingan. Bemalol bu yerdan 2 etajlik bino uchun endi 100% material chiqadi deb ayta olmaymiz. Bizda 30-40% ni bemalol o'rnini qoplaydi. Bu yerda ham to'xtatay bo'lgan shekilda. Chiqadi nima bu? Ha, mana bu yerda qo'ylar boqish kerak ekan. Mana bu yerda tovuqlar turibdi, mana xo'roz, tovuq. Devorlarimiz poz pishgan g'ish, mana patologimiz esa plita. Juda ham chiroyli plita yotqizilgan. Materialni o'ylamasangiz ham bo'ladi. Deyarli 30-40% material bemalol hovlidan chiqadi. Uyimizni bemalol 4-5 ta odamga, ya'ni hovli qilsak bo'ladi, aka-ukalar ko'p bo'lsa. Hovlimiz juda ham arzon, aytib o'tganimizdek. Bu qanaqa joy aka? Shu yerda kirilsa bo'ladi. Garaj. Ha, ikkinchi garajga chiqadigan joy bu. Mana sauna bo'lgan, keyin ko'm tashlagan chiqib, sauna bo'lmaydigan bo'lganda. Ha, sauna qurib bitkazmasam ko'm tashlagansizlar. Bu yerda qazilgan tepasi manarit, mashincha manarit qo'yilgan. Ha? Bassein ham qazilgan. Bitta o'rtog'ini kichkina farzand bo'lsa, ko'm tashlagan, mana kerak emas. Ha, shu kimdir qurgan, shunaqa baynada o'lib qolgan, keyin pusta qilmagansizlar. Yo'q, bizda bo'lmagan onaqa. Ha, o'sha eshitib deyapman. Eshitib o'zingizni yo'q tashlaganda unaqa kerak emas uyda. Ha, kerak emas. Demak, do'stlar, mana bu kottej uyimiz. Xonadonni vakillarining o'zi otalari aynan bu uyni o'zlari qurishgan ekan. Endi xabar berishlaricha, uyda bir dona ham miq qoqilmagan, sifatli qurilgan. Hattoki shuncha yil bo'lishiga qaramasdan, birorta treshinasi yo'q deb aytishyapti. Mana uyimiz juda ham mustahkam, bu o'sha o'z davrining tashqi fasadi remonti shunaqa bo'lgan, ya'ni kroshkali tosh qilib juda ham chiroyli shakllar berishgan. Bu o'z davrining boy xonadonlarini aynan shunaqa ko'rinishda bo'lgan do'stlar. Do'stlar, hovlini biz qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Albatta, buni haqiqiy tabiatini ko'rmoqchi bo'lsangiz, aynan shu xonadonni egalariga murojaat qilib kelib ko'rsangiz bo'ladi albatta. Endi navbat biz xonadonning ichkarisiga kirib, ushbu xonadonni ko'rsatishga harakat qilamiz. Hozir ramolay. Sekin xonadonga kiramiz. Mana ikkita qanotli temir eshik qo'yilgan, juda ham chiroyli. Bir ko'rishganingiz ko'ryapsizlar. Bismillahir rahmonir rahim. Bu koridor qismi. Bu veranda qismi deyiladi. Bu yerda televizor ko'rib, oilaviy ovqatlanadigan joy ekan. Podval. Ha, tagi podval. Bizga qaysi tomondan? Bu yerda ham xona bor ekanda. Bu yerda bitta xonamiz bor. Uni sizlarga ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana bu joyda, ya'ni onaxonlar, otaxonlar uchun yotoqxona qilib qo'yilgan ekan. Patologimiz o'sha yog'och faneri qilingan. Do'stlar, mana biz asosiy eshikdan, do'stlar,
videonun tushunarli bo'lsin. Asosiy ishidan to'g'riga o'tamiz. To'g'rida zimli kuxna, bu yerda prixoshkamiz bor. Zimli kuxna. Devorlar abo'y qilingan, tepada qandil, patovimiz aytib o'tganimizda bu yog'och panel oq kraska bilan bo'yalgan. Oyog'osi yog'ochli, yani pol taxta qoqilgan do'stlar. Kuxna mebellarini ko'ryapmiz. Bu yerda zamonaviy Artık bir tipa artık bu şeyler ya, bu filmler bu şeyin gaz bitti bu ona tırgan. Hava dinliğimiz var. Şimdi xonada vakillerde soru olursa bir de özel kelimeli bugün nasıl alıp alışadı. Albatta. Bir de yani bir de pril hoşka var. Doğru kırgın zal gibi. Doğru zal iken. Zalımız. Güdeyem koptu. Şu mebillerimiz koyulgan. Zalda ikkita chiroyli qandal ilingan. Ko'rsalaring bo'ladi. Va albatta uning ostidagi panelda ishlangan naqshni ham e'tibor bersalaring bo'ladi. Xo'p, xonada ikkita deraza o'rnatilgan. To'g'rida, ya'ni musiqa shinavandalar uchun pianino dastgohi bor. Bemalol bu yerda musiqa chalib o'tirsangiz bo'ladi. Albatta pianino, fortepiano deydimi? Fortepiano chalish qo'lingizdan kelsa. Xonalar juda ham yorug'. Do'stlar, mana bu yerda biz bir nechta xonalarni ko'rsatdik. Endi boshqa xonalarni ko'rsatmading degan savol bo'lishi mumkin. Xonadon vakillari, ya'ni internetda, ya'ni qolgan xonalarni ko'rsatishni xohlashmadi. Albatta, o'zingiz ko'rib shu xonadonni olmoqchi bo'lsangiz, kelib, ko'rib, so'rab, berib ko'rsangiz bo'ladi. Chunki bizda videolarni uzatib bo'lmaydi. Hamma videolar tarmoqda qoladi. Albatta, uylarni ko'ryapsiz, juda ham chiqsa, chiroyli qilingan. Eshiklari o'sha Sovet davrida qilingan yog'och eshiklar o'zimizni ustada qilgan. Uy juda ham chiroyli. Albatta, mana kuxnamiz ko'rsatdik. Bitta spalni bor, bu yerda spalni ko'rsatmadik, to'g'rida zalni ko'rsatdik. Va veranda. Obshiy olganda 11 ta xonamiz bor deydi. Qolgan xonalarni kelib ko'rsangiz bo'ladi. Do'stlar, mana bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Fikringiz kommentariyada qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekranda ko'rishguncha xayr do'stlar. Do'stlar, bir narsa aytib ketish esdan chiqdi, mana shu arqda doimiy suv bo'ladi. Xonadon egalari aytishi bo'yicha hozir nimaga suv yo'q desalaring, sel apasi bo'ladi degan uchun suvni tepadan yopib kelishdi. Doimiy oqib turar ekan suv. Aynan ob-havo mana yomon bo'lgani uchun o'sha mahalla komitetidan deyiladimi? Mahalla vakillari sel kelish nimasi bor ekan degan uchun yopib qo'yishdi. Bog'imiz juda ham chiroyli. Bu yerda albatta tapchanimiz bor. Bemalol oilaviy dam oladigan joy qilsa bo'ladi. Rahmat. Ochiq besetkamiz bor. Mana bu yerda oilaviy dam olib, nonushta qilsangiz bo'ladi. Ayniqsa bahor oylarida, mana yoz kunlarida juda ham yaxshi. Kuz vaqtida ham o'tirsa bo'ladi. Hozir mana bugun 26 may. Ob-havoni ko'rib turibsizlar. Toshkent shahrida havo ochiq edi. Kelganimda quyosh jazirama sig'idi. Bu soliqqa yetib kelganimda uje havo mana shu ko'rinishga keldi. Xohlagan joydan bassa yaxshi bo'ladi. To'g'ri? Tabiat juda ham chiroyli joyda turibmiz. Bizda bassang ruxsat qilmadi-da. Odamlar xodli obod cho'mildirib olib kelardi faqat. Do'stlar, mana uyimizni ko'rsatdik. Albatta, mehnatlarimizni qadrlab bitta-bitta like bosib, kommentar o'zingiz qoldirasiz. Yana bir narsa aytib o'taman, hovlimiz 40 sotidan iborat.